Qo'zini sifatligilarni olamizga, akalarimizga videoni maksimal darajada tarqatib yuboribdi akalar. Оптом joylariga kelganmiz. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, оптом chilar arzonchilik qilgan Saroy qishlog'iga, Firqajoy ukamiz xonadonidamiz. Soni 85 ta, hammasi qo'chqor. Yosh oyligi 7-8 oylik atrofida, yemga tayyor. Bo'ylari 73 dan 75 gacha. Telefon qilsa, o'lchab ko'rsatib berishadi. Laykda bosib, Chorva olam kanaliga obuna bo'lib qo'ysa, arzon va zo'r kunlar inshaalloh shu kanalda o'tib ko'rib olishingiz mumkin. Chorva olam ссылка sini bosib kanaliga o'ting. YouTube ссылка ni qo'yganmiz. YouTube ссылка dan YouTube'ga o'tib, buni to'liq обзор ini ko'rib olishingiz mumkin. Hozir qaranglar, narxi akalar bularda. 3,5, 34, 33 narxlar yo'q. 3 million 100 ming so'mdan hammasini bir joyga olamiz degan akalarimiz, bir nima bozori bor, o'tib beriladi. Telefon qiling, bitta qo'yasangiz ham ishingiz bitadi. Xudo xohlasa, Telegramda chiroyli qilib video съёмка tashlab berishadi. Bu yerda yil 12 24 soat qo'y bo'ladi. Bir yildan ko'radigan bo'lsangiz ham aloqaga chiqib ko'ring. Hamma qo'ydan bor. Bu tomonda ichkarida arashalar ham bor. Telefon qilsangiz, hamma ma'lumotini berishadi.